Nodirjonni salomat bo'lmisan ukam. Rahmat Alisher aka. Hammasi tinchmi? Rahmat. Salomatlar yaxshimi? Xudoga shukr. Amakimlar, xolamlar yaxshi yuribdimi? Charchab qolmayapsizmi ishlar bilan? Rahmat ukam, xudoga shukr. Kim ukam xizmat? Endi shu ozgina pul kerak bo'lib qoldi Alisher aka. Shunga imkoningiz bo'lsa ozgina pul berib tursangiz. Uzoq 2 oyda qaytarib beraman Alisher aka. Bundan uyog'iga o'tmaydi. 2 oy. Bexijolat ukam, bexijolat. Rahmat. Bundan o'ylab qo'ygan. Mana kim o'zingizki? Yaxshimisiz, Nodirjon? Vaalaykum assalom. Tuzoqmisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Uydagilar yaxshimi? O'zingiz charchamay ishlar bilan. Firuzaxon yaxshi yuribdilarmi? Qanday ovora bo'lmayapsiz? Yo'q, ovorasi bormi ukam? Mana jonisi. Qo'labey. Aytgan narsam shunday olib keling. Olib kelib, qo'la qoling. Mana choy o'zim qo'yaman, kelmang. Ana. Hamshtu. Hozir. Nodirjon, bolajon katta bo'lishdim. Rahmat Alisher. Bolajon katta. Mashina ham katta bo'lib qolishdi. Ha, yo, xudoga shukr, shu kunga yetib keldi. Abu turgan, ol, ol. Ha. Mana adajonisi. Rahmat. Choy olaymi? Yo, choy ichamiz. Siz qozonga qarab qolib olasiz. Xo'p, bo'ladi. Okay. Rahmat Alisher aka. Uzoq 2 oy qo'yingiz to'q bo'lsin. Xo'p, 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 xo'p. Mayli, endi men bora qolay. E? O'tiribsan-da. Qilinadigan ishlarim bor edi. O'tirsan-da uka. Mayli, keyingi safar Alisher aka. Mayli, rahmat. Kasbingizga barakasi bo'lsin. Alloh. Assalomu alaykum. Bir kishi muhtoj bo'lib qarz so'radi. Ikkinchisi esa o'z birodariga yordam berish niyatida unga qarz berdi. Shunday qilib ulardan biri qarz beruvchiga va ikkinchisi qarzdorga aylandi. Ushbu oldi-berdi muomalasida ularning har ikkisi uchun ham qoida va odoblar joriy qilingan. Ular endi o'sha qoida va odoblarga rioya qilishlari lozim bo'ladi. Anglaganingizdek, bugungi ko'rsatuvimiz mavzusi qarz berish va qarz olish odobi haqida. Adajonisi, ozgina yig'ib qo'ygan pullaringizni hammasini berib yubordingiz. Ha, o'zimizga ham pul kerak-ku. Shuni bir o'ylab ko'rdingizmi? Kim pul so'rab kelsa, hamma bolam, hamma ukam deb beravorasi. Menga qaraganiz. Ko'ling to'q bo'lsin. Biror bir zarurat bo'lgan bo'lsa, qarz so'raganda beradi, ne xotir olasan? Men qarz berishga imkonim bo'lib turib, qanaqa qilib qarz bermayman? To'g'rilikka to'g'ri-ya. Lekin kim eshikdan pul so'rab kelsa, beraversiz, beraversiz. Menga qara. Insondan yaxshi gap, yaxshi so'z qoladi. Xavotirlanma. Juda ham yaxshi oila, juda ham tarbiyali bo'ldi hammasi. Xudo xolasa beradi. Xullas. Mana xotin. Yetmagan pullarimizni ham o'rni to'lib ketdi. Endi bir avtosalonga borib mashina olsak ham bo'ladi. Ha, albatta dedi jonisi. Bir mashina haydasiz, haydabsiz-da. Qanaqa rangidan olsam ekan? Bilmadim. Hozir anu rang moda bo'pti. GK2. Qanaqa rang desam ekan? Ha. Mana. Bunaqa rangga yaqinroq rang. Qanaqa rang bo'lishi farqi yo'q, mashina haydasiz bo'ldi. To'g'ri aytasan. Bularni anular oldiga qo'shib qo'y, ha. Assalomu alaykum aka. Va alaykum assalom. Salohiddin yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Yaxshi bo'ldi. Charchamayapsizmi? O'qishlaring yaxshimi? Rahmat. Tinchmisiz, charchamadingiz? Aka, xalaqit qilmadimmi? Ayyo, Salohiddin. O'zing o'qishlaring yaxshimi? Rahmat, Xudoga shukr. Charchamayapsizmi? Ulguryapsan? Ha, bir amallab, tanjoningizga sog' bo'lsin. Nima xizmatlik uka? Shu desiz, sizga bir gap aytmoqchi bo'lib turibman-u. Shu hijolat bo'lyapman-da. Nimaga xijolat bo'lasan? Axir sen qiyomatli jigarim bo'lsang, nima kam ko'rsang bor, bemalol gapirib o'tgan. Bugun deganimiz majlis qilib, qolib ketgan to'lov qarzlarimizni tezroq to'lab qo'yishimizni aytdi. Bo'lmasa,
keyingi yilga o'qishni qoldirishi mumkin ekan. Shunga shuni aytish jo'lat bo'lib turadi. Yo'q, yo'q, yo'q. Salohiddin, hech qanday jo'lat bo'lma. Mana bu ishlar bilan band bo'lib, sal qopdagi yozuvni ko'tarishiga. Xudo xolisa, ertaga yo'q, peshingacha kontrakt pulini to'lab qo'yaman. Xo'pmi? Xo'p. Sen fikringni yig'ib o'qishingni davom ettiring. Siz chizga halol qilmay bo'lmasin. Xo'p. Shunda o'qishda kerak. Xorma ukam. Alisher aka. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling, yaxshimisiz? Yaxshimisan. Salomatlaring yaxshimi ukam? Rahmat. O'chirib ketishmi? Xudoga shukr, rahmat. Shu ishdan qaytayotib, bir kirib o'tay dedim-da. Ha. Yaxshi, yaxshi. Yuring, choy qilamiz. Rahmat, rahmat. Bu mashinani zo'ridanmisan, ha? Endi ja zo'ri bo'lmasa ham, har qalay yangida. Buyursin ukam. Rahmat. Teylerden şamal ötürsün, şamal ötürsün. Rahmet, rahmet Ali Şerif. Nadir Bey. Ola Bey. Bilsen de, eğer kıynelmeseyin, ilacı bulsa, o gün karzini kaytar bir ülken. Ali Şerif'e bilmez mi? Ozu, bugün karzımı abar vermek çiğdim sizge. Ne mi desem iyi ki? Ha, tavar kep kaldı değil. Şunun için tavar gibi bir var ödüm Ali Şerif'e. Endi bizani ish uchun asku. Xudo xolisa ertaga bitta mijozimdan pul olaman. Ertaga. Ertaga. Shu pulni olaman u sizga olib beraman. Bo'ladimi? Menga qarab o'tir. Ertaga kechqurun soat 6 bilan 7 o'rtasida o'tsang, xo'p, uyda bo'laman. Xo'p, xo'p, Alisher. Ishondim o'kam. Bo'ldi, bo'ldi Alisher aka. Kutib mana. Ko'yingiz to'q bo'lsin Alisher aka. Ertaga olishim bilan olib beraman. Bo'ldi kajonim, salomat bo'l ekan. Xo'p, xo'p. Buyursin. Rahmat, rahmat. O'tarsana. O'taman, o'taman. Xo'p. Choy qilamiz. Xudo xolisa. Xo'p. Yangizda Alisher ekanmidilar? Alisher aka. Nimaga kelibdilar? Nimaga bo'lardi? Bergan qarzini so'rab kelibdi. Siz nima dedingiz? Ertaga beraman dedim. Qaysi pulingizdan bermoqchisiz? Qaysi bo'lardi? Deyib qo'ygan pulimizdan deb. Ertaga katta tovar kelishini bilasizmi? Voy. Hamma pulingizni tovarga berib olgan bo'lsangiz. Yetimdan chiqdi. Alisherga keyingi haftalar, ha? Yo undan keyingi haftami? Keyingi yil bersam-chi? Qarz oldi berishda albatta qarz oluvchi inson birinchi o'sha qarz berayotgan odamdan qarzni qaytarish muddatini aytib o'tkazadi. Ya'ni bu ham insonlarning oldi berilishida asosiy masalalardan biri hisoblanadi. Chunki qarz beradigan odam falon miqdordagi pul mablag'imi yo biron narsani bersa, u olayotgan odam men bir oydan keyin falon vaqtda senga qaytaraman deb va'da lafz beradi. Va'da bergandan keyin o'sha inson qarz bergan odam shu muhlatni kutib turadi. Agar u muhlatdan ozgina vaqt, bir kun yoki yarim kun o'tib ketganda, o'sha qarz beruvchi insonning qalbiga g'ulg'ula tushadi. O'sha odamga, do'stiga nisbatan ishonchsizlik hissi paydo bo'ladi unda. Mana shunda oraga munosabatga dars ketadi. Shuning uchun ham qarzni albatta o'z vaqtida qaytarishlik kerak. Ba'zi ulamolarimiz shu aytadilarki, agar inson qarzini aytilgan vaqtda qaytarmasa, u o'sha aytilgan muddatdan vaqt o'tib ketsa, unga ribo sifatida yoki sudxo'rlik bo'lib ketadi. Shuning uchun agar qarzini vaqtida qaytara olmadim, o'sha muhlati keldimi, qarz bergan odamga borib uzrini aytib, menga shu holat bo'ldiki, qarzimni vaqtida qaytara olmadim. Shuning uchun menga yana ozgina muhlat bering, imkoniyatim bo'lsa, shu qarzni vaqtida qaytaray deb aytsa, haligi qarz bergan odamning ko'ngli xotirjam bo'ladi. Qarz olib, vaqtida qaytarmaslik yoki bozordan biror bir narsani nasiyaga olib egasiga vaqtini kelishib vaqtida pulni qilib bermaslik nasiyaga molni yoki biror bir ishchini uyida
ishlatadi, qo'l ostida ishlatadi. Unga kunlik yoki oylik yo bir ishiga haq to'lashning kelishadida o'shani vaqtida bermaslik odatlari xalq ichida bor. Bu boshqaning haqqi, insondagi insonning haqqi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam matlul g'aniyyu zulmun deganlar. Bu İmam Buxoriy, İmam Müslim rivoyat qilgan hadis sharif, ya'ni qurbi yetib turib qarzni bermaslik zulmdir dedi. Ya'ni o'sha insonga zulm. Insonning o'ziga bo'lgan zulm. Demak, banda bilan bandaning har qanday muomalasini banda imkon qadar tez vaqtida qancha erta agar vaqt ma'lum bir fursat kelishgan bo'lsa-da, hali vaqt bor, imkon bor, ertaga beraman demasdan imkon topgan vaqtida vaqtidan oldin berib qo'yishlikka ham targ'ib. Shunga qiziqtirilgan, shunga targ'ib qilingan, shunga chaqirilgan. Demak, shunday ekan, mana shu holatdan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Assalomu alaykum dadajonisi. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Xudoga shukr. Yaxshi o'tdi. Rahmat. Yaxshi o'tiribmiz. Ha, aytgancha, ana bu qo'shnimiz Nodirbek bobo kelmadimi? Yo'q. Nodirjon kelgani yo'q. Lekin uka Suratjon kelgandilar. Shunda keldilar-u, akam qayerdalar deb so'rab, nigadir ko'chaga chiqib ketdilar. Ko'chaga chiqib ketdi. Ha? Man kelin poşa eşini açın. Assalamu alaikum. Aleyküm assalam. Yaxşı mısınız? Yaxşı oturmuşlar mı? Bolajalı yaxşı mı? Bolajalı. Allah'a şükür, rahmet. Bu ukam yok mu dedin? Yok edilir. Ertalab bazarga ketudilir. Haliyam qaytmadilir. Bilasiz, bazarın yugur yugurları kop. Tinchlik mi? Ha, yok, tinchlik, tinchlik. Bu masam sizden iltimas. Malum oku. Kelgandan keyin, ukam kelgandan keyin aytib qo'ysangiz, Alisher aka degan inson kelmadilar, desangiz u yog'ini o'zi tushunadi. Iloji bo'lsa, kelishdan oldin bir qo'ng'iroq qilib qo'ysin menga. Xo'p. Ma'lum, men sizdan chiqmaydi. Yo'q, aytaman. Xo'p. Rahmat, salomat bo'ling, kelin qo'shi. Xo'p. Ha, ketdimi? Ha, ketdilar. Xonaxo qarzini so'rab kelgan deb sizni uyda yo'q deb vordim. Ha, yaxshi qilsan. Shu qarzini so'rib yurib ezib vordi. Gapirmang. Bo'lmasa olganimga bor yo'g'i 4 oymi? Ha, nari borsa 5 oy bo'lgandir. Kevuradi, kevuradi, kevuradi. Menga o'xshab qo'lida dasta-dasta pul o'tsa, boshim urib yorar ekan-da unda. Emal Birka oladi de qarzi. Iya, aka, siz bu yoqdamidingiz? Xormang. Nima qilyapsiz? Rahmat. Shu sal jumbalagi buzilib qopti. Ha, o'zim qilardim. Nima qilasiz? Siz ovora bo'lib. Ayo, u hech qanaqa qiyin joy yo'q. Qara qaysilar edi. O'xshar yaxshimi? Sizga bir yangilik olib keldim, akajon. Yangilik? Albatta. Juda yaxshi. Qanaqa? Bir korxonadan ish topdim. Xo'jayini juda insofli odam ekan. O'qishimga xalal qilmaydi. Shu kechqurun korxonaga kelgan mollarni toshib qo'yaman bo'ldi. Pul topish harakatiga tushib qoldim. Endi yaxshi, yaxshi, yaxshi. Bilasanmi nima, Salohiddin? Shu iloji boricha fikringni jamlab, faqat o'qish o'ylagin. Xo'pmi? Uyog'i tashvish tortma. Xudo xolisa o'qishga savol bitirib olsang,
Ana undan keyin yordam ham berasan, ha ukam? Kelishdik-a? Qani bo'lsa, qarz oldi berishda ham buni o'ziga yarasha odoblari, shu mohiyatlari mavjud. Masalan, bir insondan bir kishi qarz oldimi, uni mana shu qarzni o'zi ehtiyojiga ishlatdimi, vaqtida endi qarz beradigan vaqt keldimi, uni berish kerak. Lekin biz hozir ko'p holatlarda kuzatyapmiz, o'zimizni masalan guvohi ham bo'lganmiz ko'p holatda bir do'stidan yoki bir o'zidan yosh kattaroq kishidan qarzni oladida, vaqti kelganda shu paysalga solib cho'zaveradi. Qarz bergan odam undan o'sha vaqt kelganda so'rasa yoki telefon qilsa, qo'ng'iroqlariga javob bermaydi, uyiga borsa, uyda bo'lsam, lekin ataylab o'zini yoki biron ukalardanmi, farzandlardan otam uyda yo'qlar deb yolg'on gapirishga majbur qiladi. Mana shu bitta qarz orqasidan qancha yolg'onlar, qancha musibatlar bizga kichkina ko'rinishi mumkin. Lekin mana shu asosiysi insonlardagi munosabat dars ketadi. Odamlarga bo'lgan ishonchsizlik hissi yo'qoladi. Mo'min inson o'sha bir insonning hojatini chiqarib, qarz berib, savob berayaptimi, o'z vaqtida bo'lsa o'sha qarz olgan insondan yana xursand bo'lib, yana beradi. Yana oldi berdi qiladi, insonlar orasida mehr muhabbat ziyoda bo'lib boradi. Aksincha bo'lsa, agar o'z vaqtida qarz oldi berishini rioyasini qilmasdan qarzni cho'zib, ber desa bermasa, qaytarmasa, qiynasa, endi ba'zida to'g'ri kechlikka ham oyat kariyama bor. Qiynalgan odamni kutinglar degan, ba'zida kechinglar degan. Qarz beruvchi odam shu odoblarga rioya qilish kerak. Kerak bo'lsa qarzini yengillatib, mana bir miqdorni kechdim, shu qarzdan kechdim, meni qolganini ber desin. Bu odob, qarz beruvchining odobi. Ammo qarzni berishlikka, qaytarishlikka qudrati yetgan inson vaqtida qaytarmasa, qarz bergan insonning ko'ngli xarob bo'ladi. Insonlar orasida qalbni shunaqa bir o'rni kattaki, mehr muhabbat uzoqlashib ketadi. Bir-biri bilan yuz ko'rmas bo'lib qolishi mumkin. To'g'ri, bir buyum, mato, arzimagan pul bo'lishi mumkin. Lekin inson bilan insonning muomalasi nozik muomala dedik. O'z vaqtida qaytarsa inson xursand, o'z vaqtida qaytarilmasa ana shu qalb vayron bo'lib, bir-birini salom alik ham qilmaydi degan. Bordi ham, keldi ham qilmaydi degan. Eng qizig'i qarz berishdan oldin bir-biriga shu mehr muhabbat bilan yaqin bo'lgan inson uzoqlashadi, orasinadi. Kechayam bitta odam keluvdi, to'polon qilib ketuvdi. Pulingizni ololmasangiz kerak aka, kechvorishingizga to'g'ri keladi. Yo'q. Thank you.
alaykum. Aleyküm assalam. Yaşımız selşer ki. Rahmat, rahmat. Düzdüğü müsün? Var mı sen? Var mı, oke? Ben kara. Sana ukem de yürsem, kıyan işin şu buldum. Ne için orada bir uyuyun ki katlap gittim? Ana kuşların ki vah. Telefon kutsam telefonunu kutar mıysan? Ne bakı geliyor sana? Oke, o izi bası olayım. Ne meledip de şevassız. Birgen üç torsum izi menge minnet kıvası mı? Minnet? Bir hemen şüphül izi. Kanakı minnet yapsan sen. Sanki yordan yürüp, işteyen yapım şu buldu mu? Yapın yapar ukanga. Dişkenin rosakanda. Alişer eke. Bu ne kanki felsefi yapılar izi mengemez. Yani hiç kim okumayırken gazete izgi yazıp çıkarıyor. Hop mu? Ben yakara, haddinden hoşma. Gazetem tinç koy. Yoksa çe... Ne yoksa? Ne yoksa? Benim üstümden gazete izde makale yazıp çıkarız mı? Ha, Mayra. Ben yakara. Pulum ne bir? Uzun bir pul zarur kaldı. Ben şu uyumge gelip... Beni hakaretle geliniz için hem... Ben sizge bir tin vermeyeyim. Ne ma? Şunaqa, deb boring. Haqqi borsangiz boring. Xolasiz sutga boring. Qo'lingizdan hech nima kelmaydi. Tushunyapsizmi meni? Yesiz. Sizning qo'lingizda hujjat yo'q, hujjat. Tushunyapsizmi? Na bir guvohingiz bor, na bir tilxat bor. Hujjat degan? Ha, demak, gap qayerda ekan? Hayfsenge. Bu da Alişer eke. Vaktim mi aldıyız? Bilgenizdir. Karz aldı verdi kırgen insanlar arası da elbette verilici adam vergen karzını hohlagan vakti da soruş hakkı var. Bunu bermeyman hali fırsat bor deyişlikke ikkinchi odamning haqqi yo'q. Pul bergan inson hali qarz bergan inson uydan chiqib ketmasdan turib hali yoki uyga yetib bormasdan turib qaytarib ber deyish haqqi bor. Shu darajada beruvchining o'z haqqi ustun. Hozir berding, nimaga bermayman desa, meni boshqa bir sabab kelib qoldi. Shunga qaytarib olishga muhtojman deb olishlikka qarz bergan odamni 100% haqqi bor. Imom Zamaxshariy ham o'zlarining bir kitoblarida bir jumlani keltirdilar. Insofli odam agar do'stining haqqi bo'lsa, uni o'z vaqtida do'stiga qaytarishni tezlashtiradi. Agar insofsiz odam bo'lsa, o'zini do'stini haqqini, o'zini sherigini haqqini yeyishini harakatida bo'ladi. Mana shu o'zini do'stini haqqini yeyishlik o'sha insofsizligidan dalolat beradi deb aytganlar. Dada, koptugimni qarang, teshirib tamom bo'ldi. Yangisidan olib bering. Dada, qarang, tufli gumo buzilib ketibdi. Yangisini olib berasizmi? Kiyib borishga uyalyapman. Xo'p, qizim. Koptugimni olib beraman, tufligini ham to'g'rayman. Bu nima odobsizlik? Dadangiz ishdan charchab kelgan bo'lsa, qani tez ham men borib darslaringni qillaringchi? Nuqul shunaqa qilasizlar. Onasi. Yoshlikdan katta bo'lgan bitta nonni ikkiga bo'lib yegan og'aynimning ukasini dilni ortib qo'ydim-da. Chatog'ish bo'ldi. Tatajonisi. Mana bu taqinchoqlarni olib soting. Suratjonni o'qishiga to'lang. Ortsa bitta kopto, bitta tufli olib berasiz bolalariga. Onasi. Bu rahmatli qaynanamlarni senga qilgan sovg'alari-yu. Yo'q, qo'y onasi, qo'y. Nima qilaman? Adajonisi,
Onam, bularını yaxşı kullarını işletersen digerler. Bizning yaxshi kunlarimiz Suratjonning o'qishi. Xudo xolisi Suratjon o'qishlarni bitirsa, katta inson bo'lsa, shuning o'zi bizga kifoya emasmi? Olib qo'ying, soting, o'qishiga to'lang. Men roziman. Baraka top. Baraka top onasi. Mani baxtingga joning omon bo'lsin. Siz ham sog' bo'ling. Bir inson haqiqatda bir narsaga ehtiyoj bo'lsa, bir do'stidan yoki bir yaqin qarindoshidan shu narsani ehtiyojini qoplashi undan qarz so'raydi. Albattaki qarz beruvchi inson bu odamni holatini ko'rib turib, agar o'zida imkoni bo'lsa, bunga qarz beradi. Lekin mana shu qarzni olgan inson mana shu qarzdan manfaatli foydalanib, unga o'z vaqtida mana shu olgan qarzini belgilangan muddatda bersa, bu nur ustiga a'lo nur bo'ladi. Qarz olish ham o'ziga xos mas'uliyat. Qarz olgan odam nihoyatda ehtiyot bo'lishi kerak. Xalqimiz qarzni yuk deb biladi. Bu dinimizning ta'limoti. Qarz olishlik demak zaruratda bo'lish kerak. Nihoyatda mushkul bir qarz olmasa shu hojatdan bajara olmaydigan, shu bir vaziyatdan chiqa olmaydigan bir holatda qarz so'rashlikka so'raganda ham imkoniyat darajasida qarz berar ekan, ehtiyoj, zarurat 200 mingga bo'lsa, bir 400 ming olib qo'yaveray, yana bir narsa qutularman desa, u gunoh bo'ladi. Qizim, qara, akajoningni instlanib, qizil diplomligi bitirdi. Voy, juda zo'r bo'pti. Degan yaxshi bo'pti. Dadajonisi, qarang, ukajoni institutda qizil diplomga bitirdi. Barakalla. Mana qarang dadajonisi. O'zim aloqa ukamdan o'rgilay. Akajon, kelinoyi, sizlarga ming rahmat. Ota-onam yo'qligini bildirmadinglar. Sizlar tufayli mana oliy ma'lumotli bo'ldim. Baxtingiz sog' bo'linglar. Siz ham baxtimizga sog' bo'ling, ukajonim. Joniy omon bo'lsin ukam. Ko'rdingmi ukam? Mehnatni tagi rohat deb bekorga aytishmaydi. Loy omadingiz bo'lsin. Joniy omon bo'lsin. Xudo xolasa mani kenjam Hojaybarga ham san yo'lini bersin. Rahmat. Xudo xolasa. Dadajonisi, taning sog' bo'lsin. Umringiz uzoq bo'lsin, ukajonim. Dadajonisi. Xo'sh. Alo. Assalomu alaykum. Kim? Qachon? Yo'q. Tishlimi? Nima bo'ldi, dadajonisi? Alisher aka. Mani kechiring, aka. Hamma sizlarim orqaga ketib o'zim shu ahvolga tushib o'tiribman. Juda ham ko'p odamni dilini ortgan ekanman. Qo'y shu gaplarni ukam. Sizni bekorga chaqirmadim. Mash pulingiz oling. Omonatingiz oling. Doktorlar bo'lsa nima deyishyapti? Davolashi, oxirigacha davolashi yo'li bormi? Bor. Xo'p. Faqat operatsiya qilish kerak. Operatsiya? Faqat juda ham qimmat operatsiya. Qimmat? Menga qarab o'tgan. Gap bunday. Xudo xolasa tinchlik bo'lsa, salomatlik bo'lsa, pul ham topiladi, hammasi topiladi. Mana shu qurimdagi pullarni senga niyat qildim. Faqat yo'qdimi? Yo'q. Alisher aka, sizdan pul ololmayman aka. Menga qarab o'tgan. Bo'lar ish bo'ldi. Mayli. Men shu san sog'liging uchun shu puldan senga niyat qildim. Xo'pmi? Yur, hozir o'zim pastga tushib moshinaga seni solib, doktorxonaga borib o'zim qarayman. Mana shuni senga niyat qildim. Yo'q. Hammasi yaxshi bo'ladi. Kechiring meni, Alisher aka. Kechiraman. Hammasi yaxshi bo'ladi. Siqilma. Siqilma. Men hozir boshlab chiqaman. Hozir.
agar bir inson qarz olib uni vaqtida qaytarsa, ham qarz bergan odamga savob bo'ladi, ham o'z vaqtida qaytargan insonga ham albatta savob bo'ladi. Sababi qarz bergan odam o'sha bir do'stini ehtiyojini qondirdi, ya'ni ehtiyojini qondirishga yordamchi bo'ldi, unga savob bo'ldi. Qarz olgan odam esa o'sha do'sti tufayli, o'sha do'st sababchi bo'lib o'zidagi kamchiliklarni o'z vaqtida qilishga erishdi-da va mana shu qarzni vaqtida qaytarib ham o'sha ham o'zi foydalandi, ham do'stini savobli ishga qo'l urganida sababchi bo'ldi. Shuning uchun ham bu narsaga alohida e'tibor berib, mana shu narsalarni to'g'ri tushunib, to'g'ri qabul qilish kerak. Chunki insonlarda bo'ladigan birovning haqqi, uni zimmasidagi vazifasi bu asosiy e'tiborli narsalardan biri. Chunki biz mana shu jamiyatda yashayapmizmi, mana shu jamiyatda tinch, totuv, osoyishtalik bo'lib yashashni umid qilibmizmi? Mana shu yerda farzandlarimizga ham bu narsani alohida o'rgatishimiz kerakki, ertaga ta'lim dargohlarida ham yoki oliy o'quv yurtlarida ham yoki biron kasb egasi bo'lib korxonalarda o'zini bir ishxonalarda hamkasblari bilan ishlaganda ham o'zini do'stini, sinfdoshini, hamkasbini haqqiga e'tibor beradigan farzandlardan bo'ladi. Xulosa qilib aytganda, qarz insonlar ichida doim ehtiyoj tushib turadigan bir muomala ekan. Uni oluvchi ham, beruvchi ham rioyasini qilib, odob axloqlari bilan bir sherigiga, o'sha qarz beruvchiga chiroyli muomala qilib amalga oshirish kerak bo'ladi. Demak, olganda ham chiroyli berish kerak. Qaytarganda ham yana chiroyli berish kerak. Oldindan ko'paytirib beraman desa, shartlashib olsa ribo bo'lishiga aniq. Lekin shartlashmagan holatda chiroyli qilib, rahmat aytib yoki shart qilmagan holatda bir narsa qo'shib berilgan taqdirda ham u gunoh bo'lib qolmaydi. Ha, albatta insonlar o'zaro yordam va ko'makka muhtoj bo'ladi. Insonlarning bir-biriga yordam berishi va o'zaro yordam qo'lini cho'zishi juda savobli ishdir. Xulosamiz, qarz oldi-berdi qiluvchilar o'z huquq va mas'uliyatlarini yaxshi bilmoqliklar bilan bir qatorda bir-birlariga nisbatan muruvvatli bo'lishni ham unutmasinlar. Yana efir orqali uchrashguncha, xayr, omon bo'ling.